Xabaringiz bor, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatlari saylovi joriy yilning 27-oktyabrida o'tkaziladi. Shu bois O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi tomonidan Samarqand shahridagi saylovchilar bilan uchrashuv tashkil etildi. Unda nomzodlar partiyaning oldiga qo'ygan maqsad va vazifalarini tushuntirib, kelgusida ko'zlangan rejalar haqida ma'lumotlar berishdi. Navbatdagi lavha shu haqda. Va'da emas, natija, ertaga emas, bugun shiorida O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi saylovchilar bilan o'zining ilk uchrashuvini o'tkazdi. Bütün diqqat-e'tiborimizni oldimizda turgan vazifalarni hal etishga qaratishimiz, xalqimiz kutayotgan, davrning o'zi talab etayotgan yangi g'oya va tashabbuslarni ilgari surishimiz lozim degan jumlalar Partiya o'z saylovoldi dasturida xalqimiz farovonligi uchun 5 ta maqsad va 500 ta vazifa belgilangan. Birinchi maqsad barqaror iqtisodiy o'sish orqali har bir inson oila va jamiyat farovonligiga erishishga qaratilgan. Albatta, partiyaning dasturida ham, nomzodlarning dasturida ham yagona maqsad turibdi. Bu maqsad xalqning og'irini yengil qilish. Ertaga xalqimizni qiynab turgan, ularga mavjud bo'lgan muammolarini xalqqa berish va shart-sharoitlar yaratish. Bu yerda ko'proq yoshlarning ish bilan ta'minlanishiga ko'proq e'tibor berildi. Shu bilan birgalikda xotin-qizlarimiz og'ir ijtimoiy vaziyatga tushib qolgan ayollarimizni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ularni kasb-hunarga o'qitish, shu bilan birgalikda bandligini ta'minlash bo'yicha shart-sharoitlar yaratish, imtiyozli kreditlar ajratish, shu bilan birgalikda ijtimoiy paketlardan qanday qilib foydalanish va mana shu ijtimoiy paketlardan foydalangan holatda o'zlarining tadbirkorligini va ishbilarmonligini yo'lga qo'yish masalalari ko'tarildi. Partiyaning saylovoldi dasturida qayd etilganidek, tuman, shahar, mahallalarning alohida master rejalari ishlab chiqiladi. Tadbirkorlik ommaviy tus olishi qo'llab-quvvatlanadi. Ishsizlikning past darajaga tushishiga erishiladi. Kasb-hunarga o'qitish ko'lami har yili 2 barobar oshirilib, 5 yilda kamida 1 million fuqaro bozori chaqqon kasblarga o'rgatiladi. Bugun mana shu oldimizga qo'ygan ulkan vazifani hal qilish orqali kelgusi 5 yilda xalqimizning demak hayoti farovonligini yurtimiz tinchligini, har bir insonni demak hayotdan rozi bo'lib yashash yo'lida yetishimiz kerak bo'lgan masalalarni saylovchilarimizga e'tibor diqqatiga yetkazyapmiz. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining bu g'oya va qarashlarini saylovchilar qizg'in qo'llab-quvvatlashdi. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi nomzodlarining uchrashuvi ayni paytda Samarqand shahridagi Mono markaz faoliyati tanishuvi bilan yakunlandi. Nozima Karimova, Shahboz Samatov, Samarqanddan.